O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti tomonidan Piskent tumanidagi Janubiy avtopoligonida avtomobil halqa poygalari bo'yicha O'zbekiston chempionatining birinchi bosqich musobaqalari o'tkazildi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Chempionatda respublikamizning barcha hududlaridan kelgan sportchilar o'zaro bellashdilar. Dastlab poygachilar dvigatelining ish hajmi 1100 sm kubdan 1600 sm kubgacha bo'lgan A8 sinfida bellashdilar. Shundan so'ng tomoshabinlar dvigatelining ish hajmi 1600 sm kubdan 2000 sm kubgacha bo'lgan A9 sinfidagilar bahslariga guvoh bo'lishdi. Turnirga milliy sinfda dvigatelining ish hajmi 1600 sm kubgacha bo'lgan sport avtomobillari bahslari yakun yasadı. Bo'lib o'tayotgan jarayonga diqqat bilan e'tibor beradigan bo'lsak, yoshlarimizda texnik va amaliy sport turlari, ayniqsa avto motosportga bo'lgan qiziqish yildan yilga ortib bormoqda. Chunki bu insonda bir o'ziga xos adrenalin kuchayishiga, bir tezlikni o'zida bir his qilishga bo'lgan qiziqishini oshiradi. Boshqa tomondan esa albatta sportchilarda texnikalarga bir xizmat ko'rsatish, ularni o'zlari qo'li bilan sport sharoitiga tayyorlash, unga bir texnik xizmat ko'rsatishga yangi bir imkoniyatlarni ochib beradi. Murosasiz va qizg'in kechgan bellashuvda 3ta yo'nalish bo'yicha o'rinlar aniqlandi. Unga ko'ra, o'z yo'nalishlarida birinchilikni Toshkent shahri vakillari Jamol Mirxosilov, Farhod Tojiyev hamda Jasur Ergashevlar qo'lga kiritishdi. G'oliblikni qo'lga kiritgan sportchilar Vatanparvar tashkilotining faxriy yorliqlari va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Endi yuqori o'rinlarni band etganlar keyingi bosqichga yo'l olishadi.